Videomizda Gile 420 yil 2002 motor 3 bo'ladi. Yurgani 24752 mayl. Bu degani 35000 kilometr. Mashinamiz yangi, ideal turibdi. Shu tomonda avariya bo'lgan ekan. Где-то bir расходiga 4,5-5000 dollar ketadi. Agar Dubayda o'zida qildiramiz desalaring, ishlarini sizlarga ko'rsataman hozir. Ichlari ideal bo'lib turibdi. Toza. Mashallah. Koja salon. Mana bu yerda taxtadan bo'lgan aksessuarlari bor ekan, juda chiroyli. Bu sensor. Airbaglari toza turibdi, yaxshi otmagan ekan, qattiq zarba bo'lmagan. Tepalari mana. Arqa tomondan ham bir ko'rsataman sizlarga. Mashinamiz tiniq. Agar kimga qiziq bo'lsa, shu mashina aytsalaring, O'zbekistongacha chiqarib beramiz. Auksionda o'ynab. Bu mashinalar hammasi auksionda. Turmatik, ya'ni turmatik degani bu to'rala balon tortadi degani. Shu narxi 123500 dirham. Bu degani где-то 35000 dollar. Narxi 50000 dollargacha chiqadi bu mashinani.